Сөз Өзбекстан Республикасының президенті Шавкат Мирзиёевич Мирзиёевке. Рахмат. Assalomu alaykum, aziz vatandaşlar, xonimlar va janoblar. Avvalambor mana shunday qutlug kunda siz azizlarni va butun xalqimizning eng ulug' va eng aziz bayramimiz Mustaqillik kuni bilan chin qalbimdan samimiy tabriklab, o'zimning eng ezgu tilaklarimni bildirishga ruxsat bergaysizlar. Bundan roppa-rosa 26 yil muqaddam birinchi prezidentimiz atoqli davlat va siyosat arbobi Islom Abdug'aniyevich Karimov O'zbekiston Respublikasining davlat mustaqilligini e'lon qildi. Shu kundan e'tiboran jahon xaritasida yangi mustaqil va suveren davlat O'zbekiston Respublikasi paydo bo'ldi. Jonajon vatanimizning ko'p ming yillik tarixida yangi davr erkinlik va ozodlik, milliy tiklanish va taraqqiyot davri boshlandi. Biz bugun xalqimizning xohish irodasi bilan tanlab olgan istiqlol yillarida bosib o'tgan og'ir va mashaqqatli shu bilan birga g'oyat sharafli yo'limizning sarhisob qilar ekanmiz. Tarixan qisqa bir davrda o'z taqdirimizni o'zimiz hal etish, jahon hamjamiyatida munosib o'rin egallash, milliy davlatchiligimizning, azaliy qadriyat va urf-odatlarimizning, muqaddas dinimizni tiklash, inson huquq va erkinliklarini ta'minlash borasida ulkan yutuq va marralarni qo'lga kiritganimizni faxr bilan tilga olamiz. Albatta, ushbu yutuqlarni qo'lga kiritishda birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimovning tarixiy xizmatlari beqiyos bo'lganligini bugun barchamiz, butun xalqimiz takroran esga olishimiz tabiiydir. Bugun azim poytaxtimiz Toshkent shahrida Oqsaroy qarorgohi oldida Islom Abdug'aniyevich haykalini ochdik. 2 sentyabr kuni esa Islom aka tug'ilib voyaga yetgan Samarqand shahrida u kishining haykali ochiladi. Nasib etsa 2018 yil 30 yanvarda u kishini tug'ilgan kunga 80 yil to'ladigan sanada Qarshi shahrida birinchi prezidentimizga haykal o'rnatish Samarqand shahrida yodgorlik majmuasini barpo etish ishlarini to'liq yakuniga yetkazib, ularning ham tantanali ochilish marosimini o'tkazamiz. Bugun barchamiz bir fikrda yakdilmiz. Birinchi prezidentimizning vatan va davlat oldidagi buyuk tarixiy xizmatlari so'nmas xotiramiz xalqimiz qalbida abadiy yashaydi. Hurmatli vatandoshlar, yurtimizda tinchlik va osoyishtalikni xalqimizning munosib hayot kechirishini ta'minlash borasida bugun oldimizda yanada muhim va dolzor vazifalar turganini biz har tomonlama chuqur anglaymiz. Jahon miqyosida raqobat tobora kuchayib borayotgan bugungi keskin bir davrda barchamizdan yangicha ishlash va fikrlashni yuqori darajada safarbarlikning hayotni o'zi talab qilmoqda.
oldimizda turgan ana shu ulkan vazifalardan kelib chiqib, mamlakatimiz taraqqiyotini yangi bosqichga ko'tarish maqsadida 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi qabul qildik. Ushbu strategiyada davlat va jamiyat qurilishini takomillashtirish, qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimini isloh qilish, iqtisodiyot va ijtimoiy sohani yanada rivojlantirish, xavfsizlik, millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglikni ta'minlash chuqur o'ylangan, o'zaro manfaatli va amaliy ruhdagi tashqi siyosatni ishchil davom ettirish kabi masalalar taraqqiyotimizning asosiy yo'nalishlari sifatida belgilab olindi. Harakatlar strategiyasi xalq davlat idoralariga emas, balki davlat organlari xalqimizga xizmat qilishi kerak degan tamoyil davlat siyosatining eng ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylangani albatta bejiz emas. Birinchidan, bugungi kunda barcha bug'undagi hokimliklar, vazirlik va idoralar, prokuratura, sud, huquq va ichki ishlar organlari rahbarlari, deputat va senatorlar bevosita joylarga chiqib, o'z faoliyati bo'yicha xalq oldida hisobot bermoqdalar. Mahallama mahalla, uyma uy yurib, odamlarning hayotiy muammolarini o'rganmoqda. Ularning qonuniy asosda hal qilish uchun amaliy yordam ko'rsatmoqda. Ikkinchidan, biz iqtisodiyotimizning modernizatsiya va diversifikatsiya qilish, raqobat bardosh mahsulotlar ishlab chiqarish, mamlakatimizning eksport salohiyatini oshirish va shu tariqa jahon bozorida munosib, eng asosiy mustahkam o'rin egallashga asosiy e'tiborni qaratmoqdamiz. Shu maqsadda o'tgan qisqa davr ijtimoiy, iqtisodiy rivojlantirish dasturlari doirasida minglab loyihalar amalga oshirilib, yuqori texnologiyalarga asoslangan zamonaviy zavod va fabrikalar barpo etilayotgani, yangi ish o'rinlari tashkil qilinayotgani ta'kidlash lozim. Bugungi va ertangi taraqqiyotimiz bevosita bog'liq bo'lgan qishloq xo'jaligi sohasidagi tarkibiy o'zgarishlar amalga oshirilmoqda. Ayniqsa qishloq xo'jaligi ekinlarining joylashtirishda an'anaviy yondashuvlardan umuman voz kechib, dehqonlar daromadini ko'paytiradigan, eksportga yo'naltiradigan mahsulotlarning yetishtirishga investitsiyalar jalb qilinayotgani sizlarga albatta yaxshi ma'lum. Mamlakatimizning barqaror taraqqiyotini ta'minlash maqsadida xalq boy bo'lsa, davlat ham boy va qudratli bo'ladi degan tamoyildan kelib chiqib, bugungi kunda yurtimizda ishbilarmonlik va tadbirkorlik muhitini tubdan yaxshilash uchun yangi imkoniyat va imtiyozlar yaratilmoqda. Eng muhimi, bu soha ming-minglab fuqarolarimiz, avvalo yoshlarimiz uchun halol mehnat qilib, daromad topish, el farovonligini oshirishda mustahkam zamin bo'layotganini barchamizni xursand qiladi. Uchinchidan, ijtimoiy sohalar, ayniqsa odamlarda eng ko'p e'tiroz uyg'otayotgan sog'liqni saqlash, ta'lim tarbiya, tabiiy gaz va elektr energiyasi, ichimlik suvi ta'minoti, kommunal xizmat, yo'l qurilishi sohalarida mavjud ahvolning ijobiy tomonga o'zgartirish, ichki ishlar idoralarining faoliyatini samaradorligini oshirish bo'yicha olib borayotgan ishlardan ham albatta hammalaring xabardorsizlar. Uzoq yillardan buyon xalqimizning qiynab kelayotgan o'tkir bir muammo, arzon uy-joylar masalasi hal etish maqsadida biz 2017-2021 yillarga mo'ljallangan
alohida dastur qabul qildik. Ushbu dasturga binoan kelgusi 5 yilda 1136 ta ko'p qavatli arzon uy-joylar, jumladan qishloq joylarda yangi namunaviy loyihalar asosida 100 mingdan ortiq turar joy binolari barpo etiladi. Shu kunlarda faqat qishloq joylarning o'zida joriy yilda qurib bitkazilgan yangi uylarda 5 mingdan ortiq oila hovli to'ylarini o'tkazgani albatta hammamizning quvontiradi. Bu ishlarni ishchil davom ettirish haqida gapirar ekanmiz. Insonlarning dardi tashvishini o'ylab yashash biz uchun odamilikning eng oliy mezoni, eng muhim vazifa bo'lib qolishini alohida ta'kidlamoqchiman. Chunki xalqimiz o'z hayotidagi ijobiy o'zgarishlarni kelajakda emas, balki bugun ko'rishni, ulardan bugun bahramand bo'lishni istayapti. Aholimizning ana shunday tabiiy istak va talablarini bajarish barcha rahbarlar va yetakchilarning asosiy burchi va vazifasiga aylanishi shart. 4-dan biz fuqarolik jamiyatining muhim instituti bo'lgan parlament va siyosiy partiyalar jamoat tashkilotlari faoliyatini yangi bosqichga ko'tarishga alohida e'tibor bermoqdamiz. Jumladan keyingi paytda mahalla tizimi, nuroniy jamg'armasi, xotin-qizlar komitasi, yoshlar tashkiloti faoliyatini takomillashtirish bo'yicha qabul qilingan farmon va qarorlar o'zining dastlabki natijasini berayotganini ta'kidlash lozim. Ayniqsa mamlakatimiz yoshlarining huquq va manfaatlarini har tomonlama himoya qilish maqsadida O'zbekiston yoshlar ittifoqi tuzilgani va bu tashkilotning hayotimizdagi o'rni va nufuzini oshirish, unga yangi imtiyoz hamda imkoniyatlar berish bo'yicha amalga oshayotgan ishlarimiz haqida alohida to'xtalib o'tmoqchiman. Chunki mamlakatimizning taqdiri va kelajagi uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olishga, bu yo'lda bor bilim va salohiyatni safarbar etishga qodir bo'lgan azmu shijoatli yoshlarimiz tarbiyalab voyaga yetkazish biz uchun eng muhim masaladir. O'zbekiston yoshlar ittifoqi o'zining amaliy faoliyati bilan barchamizning birinchi navbatda yoshlarimizning umidlarini albatta oqlaydi deb ishonaman. Zalda yoshlar ko'pligi bilinib turibdi, shuning uchun mana qaranglar, yoshlar to'g'risida aytganda. Albatta bu haqiqat. Agar biz hamma yo'nalishlarimizni, ishlarimizni, mana yoshlar ittifoqini tuzganimizda eng katta maqsad muddaosi mandan agar sizlar nima deb sani eng katta qiynatgan masala nima deb mandan ko'ndalang so'rasalar, so'rasalaring agar xalqimiz bilan mana uchrashyapmiz, bular bilan muloqot qilyapmiz. Odamlar albatta biz ancha shu yoshlar tarbiyasini chetda surib qo'yganimiz bu ham haqiqat edi desak, bu bilasizlarmi, agar biz bugun ochiqcha mana shu yuragimizdan o'zimizni mana shu aytilgan muammolarimizni xalqimiz bilan bamaslahat qilib bu ishlarni tizimli ertangi kunimizga qandaydir tahlil bilan natijaga ishlamasak, agar shu yoshlarimizni to'g'ri yo'lga solib, u mani bolam emas, u mani qo'shnim emas, bu mani ko'cham emas, mani viloyatim emas, bu boshqani nevarasi, boshqani farzandi, boshqa ko'chani, boshqa viloyatni desak, biz juda katta xato qildik. Agar shunga alohida urg'u bermasak, bu xato davom ettiraveradi. Eng katta masala,
eng katta burchimiz hammamizni, jamoatchiligimizni, butun harakatlarimizni, agar shu yoshlarimizni istak niyatlarini o'z yo'liga tizimli ularni eshitishimiz kerak. Ularni dardini bilishimiz kerak. Ularni o'zimizdan yiroqlashtirish emas, yaqinlashtirishimiz kerak. Vaqt shuni talab qilyapti. Zamon shuni talab qilyapti. Biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, taraqqiyotimizni hamma 5 ta ustuvor vazifalarni amalga oshirishga agar yoshlarimizga alohida urg'u berib, ularni o'z farzandimizdek bugun ularni muammosini hal qilmasak, ertaga bu natijalarga, bu aytgan niyatlarga, bu marralarga biz hech qachon erishmaymiz. Shuning uchun men yana bir marta mana shu xalqimizga bugungi mana shu fursatdan, ulug' bayramimizdan fursatdan mana shu foydalanib, aziz yoshlarimizni hammamiz o'zimizni farzandimizdek ko'rib, o'zimizni bolamizdek ko'rib, uni ko'chadami, o'qishdami, bilimdami hech qaysimiz befarq bo'lmasak, albatta natija bo'ladi. Rahmat. Bugungi davr talabi xalqimizning xohish va istaklarini inobatga olib, ilm-fan ta'lim tarbiya tizimida ham jiddiy o'zgarishlar amalga oshirilmoqda. Maktab ta'lim tizimini tubdan o'zgartirilib, 11 yillik umumiy o'rta ta'limga qayta tiklanmoqda desak, bu mana shu hammalaring oynoy jahonda ko'rdilaring, bildilaring. Bu kimdidir xohishi emas, kimdidir ura qilib yana bir qandaydir yangi yo'nalish qilish emas. Bu xalqimizni istagi, niyati, eng katta quy pog'onadagi odamlarimiz, mana shu kerak bo'lsa ko'p ko'rgan oqsoqollarimiz, mana shu agar biz hozir ertaga mana shu fanni rivojlantiramiz deb katta-katta dasturlar qilyapmiz. U fanga kim kirib keladi? Albatta yoshlar, qaysi yoshlar? Faqat bilimli, intellektual, hozirgi zamonga informatsion texnologiya tillarni bilgan yoshlar kirib kelishi tabiiy u narsa. Shuning uchun biz bu kimdidir bu xohishi emas, kimdidir bir kechirasiz qarsakbozlik bilan qabul qilgan masalalar emas. Bu odamlarning yuragidagi bo'lgan dardi edi. 11-chi mana shu yillik umumiy ta'limda 80%ga yaqin xalqimiz ota-onalar istak niyatlarini bildirdi. Biz qanday uni inkor qilishimiz mumkin? Hech qanday. Xato bo'ldi, uni bugun o'zimiz tan olmasak, ertaga kim tan oladi? Bugun o'zimiz shuni kechirasiz ko'rib turib, bilib turib, ko'rmaslikka, bilmaslikka olsak, bu xiyonat bo'ladi bugungi siyosatga. Siyosat o'z yo'ldiga, yoshlarimizga xiyonat bo'ladi. Shuning uchun biz mana shu 11 yillik umumiy o'rta ta'limga qaytganimiz o'zimizga juda katta yuksak majburiyat oldik. Bu oson emas. 11-10 sinfga mana ertadan boshlab bolalarimiz boradi. Lekin uni o'qitish, saviyani oshirish, o'sha oqsoqollarimiz tilagini, ota-onalar tilagini menga ko'plar aytayapti. Ey, siz agar katta bo'lsangiz, o'sha biz o'qigan maktabni muhitini yaratib ber, deyapti. Lekin u muhitda nima bor edi? Tizim bor edi, tartib bor edi, intizom bor edi, domila bor edi, o'qitadigan metodika bor edi. Ming afsus, ularni yo'qotdik biz. Bekordan bekor yo'qotdik. Lekin vaqt hozir bizni oldimizga ko'ndalang masala qo'yapti. Tiklash, yana bir marta tiklash, yoshlarimizni o'qitish faqat va faqat agar biz shu akademiya ilmni oliygohlarda mana katta-katta qarorlar qabul qildik. U qog'ozni amalga oshirish, bu qog'oz haqiqiy hayotga tatbiq qilish faqat agar biz mana shu 11-chi sinfda hozir qanday og'ir bo'lmasa ham mana shu olgan juda katta majburiyat, mas'uliyat yelkamizga butun elimiz bilan oldik. Ba maslahat oldik. Lekin buni amalga oshirish o'zidan o'zi bo'lmaydi. Bu juda og'ir, mashaqqatli yukni bo'ynimizga oldik. Lekin buni bajarishimiz kerak, qanday og'ir bo'lmasa ham. Ana shunda men o'ylayman, mana aziz mana shu xalqimiz, jamoatchiligimiz, mahallalar, joylardagi har bir ertangi kunimizga befarq bo'lmagan har bir O'zbekiston fuqarosi tomoshabin bo'lish kerak emas. Bolamiz maktabga borish kerak, bolamiz o'qish kerak. Hamma ishdan ozod qilib, uni faqat kitob, bilim, informatsion texnologiya tilni o'rgatsak, davlatimiz faqat raqobatbardosh bo'ladi. Shunga hammamiz intilishimiz kerak.
Rahmat. Albatta, mana shunday qo'llab-quvvatlaganlaring nima ketsangiz, buni qabul qilish oson emas. 20 yillik boshqa tizim va bugun shunday bu oson emas. Shunday qo'llab-quvvatlaganlaring, men o'ylayman, butun xalqimiz ham mana shunday qo'llab-quvvatlab, men yoshlar to'g'risida aytib berga o'tganim bejiz emas. Yoshlar nimaga boshqa ko'chaga kiryapti? Biz ega ular bilan kechirasiz, ega bo'lib, ota bo'lib, ona bo'lib mana shu farzandlarimizga yurishiga, turishiga, bilimiga befarq bo'lishimiz mutlaqo mumkin emas. Shuning uchun bu katta mas'uliyat. Mamlakatimizning qator hududlarida yangi oliy ta'lim muassasalari, ilmiy va ijodiy markazlar tashkil etilmoqda. Oliy o'quv yurtlariga qabul kvotalarini sezilarli darajada kengaytirdik. Nima ketsangiz biz xursand bo'lamiz. Mana palon oliygohga 31 bir o'ringa bo'ldi. A savol tug'ilaylik, a shuncha talabgar bor ekan. Biz qaqa qarayapmiz? Nima qilyapmiz? Mana biz 4-5 ta oliygohga test degan baloni yo'q qildik. Nima ketsangiz test degan u kerak durku, lekin biz ertaga vatanparvar millatimizni ertangi kunini befarq bo'lmagan yoshlar bilan ko'ziga qarab, u yetakchi bo'lgan, u sadoqatli bo'lgan, munosib shu oliygohga o'zini istagi bilan kirayotgan odamlarni biz ko'rmasdan kompyuterda qabul qilganimiz ko'p-ko'p xatolarga yo'l qo'ydik desak, bu tabiiy masala. Shu nuqtai nazarda biz misol uchun mana konservatoriyaga xudo xayringni bersin, konservatoriyaga test nima kerak bor? U xudoni bergan bu qanday iloh, 1000 ta, 10 mingtadan bitta chiqadi. To'g'ri, u matematikani bilishi mumkin, bilmasin, tabiiy fizikani, lekin uni xudo bergan, iloh bergan bir ijod bor, millatimizni ertangi kuni bor. Shunga o'xshagan ko'p-ko'p oliygohlarga biz hozir qaror qabul qildik. Shu mutaxassislar bilan gaplashib, odamlar bilan gaplashib, ota-onalar bilan gaplashib, qabul qilish oddiy qabul qilish emas. 10 yillik tahlil qildik, 15 yillik tahlil qildik. Begzod, bizda mana Begzod rassomchilik institutimiz bor. Rassomlar yig'iladi, 100 ta rassom. Eng xudo bergan Surxondaryodan, Qoraqalpog'istondan, Andijondan u bir qandaydir ijodiy ichi butun vujudi bilan u rassomchi. Rassom u. Test o'tadi, auditoriyaga kirasiz. 80% rassom tashqarida, 20% Toshkent atrofida yurgan matematika fanini, fizika fanini bilgan odamlar o'xshab kiradi. U matematika bilsa, matematika bilan borib shug'ullansin. A bu rassom oliygohi bo'lsa, unga test nima keragi bor? A bitta shu yerdagi kattakon o'ziga olib, bu rassom bo'ladi deb kafolat bersa, davlat shuni tarbiya qilish kerakki. Davlat shunga bilim berish kerakki. Shu nuqtai nazardan biz ko'p-ko'p sohalarga oliy ta'lim tarbiyasi bo'yicha qabul kvotasini o'zgartirganimiz. Mana bilasizlar, sirtki va kechki ta'lim shakllari tikladik. Nima uchun? Mana Almaliqqa bordik, Begobodga bordik. 30-40% mutaxassis yetishmaydi. A u mutaxassis mana shu oliy o'rta ta'lim haligi maktablarimizda 97 ming o'qituvchimiz 10 yildan 17 yilgacha maktablarda dars beryapti. Lekin bitta narsa, oliy ta'lim diplomi yo'q. Ko'pi oilaviy. U kelib, kechirasiz, Angrendan yoki Muzroboddan yoki kechirasiz, Asaka rayonidan Toshkentga kelib o'qiyapmayapti. 97 ming odam. Albatta, ular bilan ular mutaxassis, metodik nuqtai nazardan ularga tengi yo'q. Bitta narsa, dokumenti yo'q. Shuning uchun biz majbur bo'ldik, sirtki bilimlarni olib, bir yilda 4-5 marta bir oydan o'qitib, ularga oliy ta'lim berishimizga shu majbur bo'ldik. Nimaga desangiz, agar buni ham ko'zimizni yumsak, ertaga bu 11 sinfda kim o'qitadi? Qanday o'qitadi? Natija nima bo'ladi degan savolga javob yo'q bugun. Ana shuning uchun biz hammamiz, shuningdek bu borada bizning eng ko'p o'ylantirayotgan masalalardan biri maktabgacha ta'lim tizimi tubdan isloq qilinmoqda. Maqsadimiz kelgusi 3-4 yilda mamlakatimizdagi bog'cha yoshidagi bolalarning ana shunday ta'lim muassasalariga
to'liq qamrab olishdan iborat va biz bunga albatta erishamiz. Ushbu maqsadda aynan kunlarda maxsus davlat dasturlari tayinlanmoqda. Shuning uchun maktab bog'chaga borgan bola bilan bormagan bolani agar birinchi sinfda ko'rsalaring, uni ko'zi boshqa, madaniyati boshqa, bilimi boshqa, intilishi boshqa. U bayrog'imizni biladi, tariximizni biladi, Amir Temur bobomizni biladi, tilni o'rganadi. Va uch sap, uch mahal ovqat yeydi. U mustahkam sog'likka katta-katta e'tibor beriladi. Shuning uchun mana uzoq qishloqlarda bo'lsak, ayol onalarimiz, ayollarimiz, qizlarimiz menga qo'l ko'tarib, sizga bitta savol. Nima savol? Bitta bog'cha qilib bering, ikkita bog'cha qilib bering. Mani 3ta farzandim bor. Hammasi orasi 2-3 yil farqi bor, lekin men ham onaman, men ham dam olishim kerak. Bir bog'cha qilib bering oxi bizni qishlog'imizga bir kelib keting, bog'cha qilib bering degan gap, bu tabiiy gap. Shuning uchun biz mana shu dasturni odamlarni istagini inobatga olib 3-4 yilda xudo xolasa albatta buni biz xalq bilan muloqot qilamiz, odamlarga proyektini ko'rsatamiz. 50 kishilik bo'ladi, 100 kishilik bo'ladi, 150 kishilik. Eng ko'pi shunday bo'ladi. Boshqa bo'lmaydi. Nimaga desangiz, u 300 kishilik detsat, u detsat emas. Biz yana ura-uraga qo'shilib ertaga eng katta masala sifat, sifat yana bir marta sifat. Ana shu rivojlangan mamlakatlarda bog'chagacha ta'lim tarbiya juda katta ahamiyat beriladi. Biz o'shanga albatta bunga katta mablag' kerak, lekin bizda boshqa yo'limiz yo'q. Mana shuni hammamiz xalqimiz mana shu mustaqilligimizni 26 yilda erishilgan hamma yutuqlar bilan, men buni batafsil gapirganim bu bejiz narsa emas, bu juda murakkab, kerak ertangi avlodimiz, ertangi kunimizsak bu ayni haqiqat. 5-dan respublikamizda ijtimoiy barqarorlikni ta'minlash, muqaddas dinimizning sofligini asrash, diniy ekstremizm va terrorizm xavfiga qarshi kurash olib borish bo'yicha ishlar ham yangicha yondashuvlar asosida tashkil etilmoqda. Hayotda bilib bilmay adashgan odamlarning to'g'ri yo'lga solish, kechirimli bo'lish, ularning sog'lom hayotga qaytarish masalalari ham diqqat markazimizda turibdi. Biz bir hayot haqiqatini hech qachon unutmasligimiz kerak. Ya'ni xato qilgan, yo'ldan adashgan odamning yomon deb chetga surib qo'ysak, u yomon bo'lib qolaveradi. Yomonni yaxshi qilish, uni do'stga aylantirish bu faqat va faqat sog'lom jamiyatni qo'lidan keladi. Jamiyatimizdagi sog'lom fikr, sog'lom kuch ustuvor bo'lishi uchun biz ma'naviy hayotimizning yuksaltirish, aholi, avvalo yoshlarimizning turli zararli ta'sirlardan asrash, ularni har tomonlama yetuk insonlar qilib tarbiyalash haqida muntazam o'ylashimiz, izlanishimiz, faol ish olib borishimiz hayotni o'zi shuni taqozo qilyapti. Bu borada amalga oshirilayotgan islohotlarimiz, xususan ma'naviy ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirish, madaniyat va san'at tashkilotlari, ijodiy uyushmalar va ommaviy axborot vositalari faoliyatini yanada rivojlantirish soha xodimlarining mehnatini munosib qadrlashga qaratilgan amaliy chora-tadbirlar sizlarga yaxshi ma'lum albatta. Ayni vaqtda bunday keng ko'lamli ishlarimiz biz boshlagan islohotlarning faqat bir qismi, dastlabki qadamlar ekanini ta'kidlash lozim. Oldimizga qo'ygan yuksak maqsad va rejalarimizning real natijasiga aylantirish uchun hammamiz bor kuch va bilimimizning ayamasdan fidokorona va sidqi dildan mehnat qilishimiz, tashabbus ko'rsatib ishlashimiz zarur. Shuning uchun ham kelgusi 2 yil bizning faoliyatimizda favqulodda safarbarlikning talab etadigan davr bo'ladi va bu vazifani barchamiz sidqi dildan bajarishni ta'minlashimiz albatta lozim. Xalqimiz bizdan shuni hozir kutyapti. Bu borada ayniqsa jamiyatda tinchlik, osoyishtalik, o'zaro hurmat va hamjihatlikning muhitini mustahkamlash, qurolli kuchlarimizning salohiyatini oshirish
doimiy e'tiborimiz markazida bo'lib qoladi. Qadrli do'stlar, bugun biz mamlakatimizni har tomonlama modernizatsiya qilish, tarkibiy o'zgarishlar va demokratik islohotlarni chuqurlashtirish, mustaqilligimizning yanada mustahkamlash bo'yicha ulkan ishlarni boshlar ekan biz, ularni amalga oshirish tashqi omillarga ham bog'liq ekanini hammamiz yaxshi tushunamiz. Shuning uchun tashqi siyosatimizda uzoq yaqin davlatlar, eng avvalo bizga qo'shni bo'lgan Markaziy Osiyo mamlakatlari bilan yaqin do'stlik va o'zaro manfaatli hamkorlik aloqalarini rivojlantirish eng muhim yo'nalishlardan biri bo'lib qoladi. Bu borada amaliy ishlarimizdan albatta xalqimiz xabardor. Fursatdan foydalanib, bugungi tantanamiz ishtirok etayotgan xorijiy mamlakatlarning elchilari va xalqaro tashkilotlar vakillariga, chet ellik mehmonlarimizga butun xalqimiz nomidan minnatdorchilik bildirib, barcha davlatlar xalqlariga samimiy tabrik va salomlarimizni yo'llashga ijozat bergaysizlar. Bitta narsani men sizlarga oldlaringga mana shu rahmat aytib mana elchilarimiz va mana shu tashkilot xorijiy tashkilot katta-katta fondlarimiz rahbarlarimiz o'tiribdi vakillari. Bilasizlarmi? Mana shu biz yetishgan ko'p-ko'p yutuqlarga bularda ham juda katta hissasi bor. Bularda sadoqatligi o'sha yurtimizga mana shu hamma sohalarda o'zgartirish, ayniqsa investitsion muhitni mana shu hozir mutlaqo boshqa ko'rayapmiz. Yana takror aytaman, bularni xayrxohliklari, bularni mana shu o'z vatanini vakili bo'lib, jonajon O'zbekistonni 1-2 bo'lishiga juda katta hissa qo'shayapti desam va yana bir marta bularga rahmat desak, men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. Aziz va muhtaram vatandoshlar, bugun el yurtimiz mustaqillik bayrami bilan birga muborak qurbon hayitining ham katta shodi xurramlik bilan kutib olmoqda. Bu ikki ulug' bayramning aynan bir kunga to'g'ri kelishida ham o'ziga xos chuqur ramziy ma'no bor. Mana shu imkoniyatlardan foydalanib siz azizlarni ana shu qo'shaloq ayyomlar bilan yana bir bor samimiy tabriklayman. Yuksak minbardan turib barcha yutuqlarimiz, buyuk kelajagimiz ijodkori va bunyodkori bo'lgan mart va oliy janob, mehnatkash va tanti xalqimizga ta'zim qilaman. Bugungi ulug' ayyom kunlarda qalbimdagi eng ezgu tilaklarimni mujassam qilib aytmoqchiman. Betakror vatanimiz ravnaqi yo'lida sadoqat bilan xizmat qilishdan hech qachon tolmaylik, charchamaylik. Barchamizga jonajon yurtimizning kamolini, farzandlarimiz va nabiralarimizni baxti ihbolini ko'rish nasib etsin. O'zbekistonimiz doimo gullab yashnasin, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin.